Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Tanidingizmi, yaxshi ko'rganingiz dugonasimi? Ha, gapiravering. Dugonam sizga tegmaganidan afsusda, haliyam sizni qattiq sevar ekan. Bizni sevdi, taqdiriga endi ko'nsin. Menga bo'lgan muhabbatim mayli so'nsin. Baxt tilayman, eri bilan baxtli bo'lsin. Bizni orzu osmonlarga uchib ketdi. Uning ismi yuragimdan chiqib ketdi. Paytida borim berib sevgan edim. Onam bilan sovchilikka kelgan edim. To'y kuni tiriklayin o'lgan edim. Menga qator qasamlarni ichib ketdi. Uning ismi yuragimdan chiqib ketdi. Asli sevgi neligini anglabdimi? Qaynonasi yo eriga qayrabdimi? Meni lo'q deb ajrashgisi kelyaptimi? Tiriklayin bizni go'rga tiqib ketgan, ajrashmasin, ismi yoddan chiqib ketgan.